Güzellik şeydoları. Siz yüz deringizge tabii vitaminli mask izleyipsiz mi? Onda siz muhum maskalarımızdan faydalanın. Muhum maskaları, asıl muhum maskaları da bizni ijtimoiy tarmoqdagi kanallarımız manzilleri ko'rsatilgan bo'ladi. Muhum maskaları haqidagi savollaringiz ve muhum maskaları haqidagi ma'lumotlar sizga kerak bo'lsa, biz muhum maskaları haqidagi ma'lumotlarimizni videomuzning pastida opisaniyada qoldiramiz. Albatta kirib tomosha qilib o'zingizni qiziqtirgan savollarga javob olishingiz mumkin. Muhim maskalarini tez kunlarda ko'rinishini, ya'ni dizaynni o'zgartiramiz, o'zgartirilganda ham biz ko'rinishini sizga e'lon qilib boramiz. Marhamat, olib foydalaning, yuz teringizga g'amxo'rlik qiling, qarish jarayonlarini to'xtatish o'z qo'lingizda. Undan tashqari biz tabiiy muhim maskalarimizga yutuqli chiptalarni sovg'a qilamiz. Kimga o'sha yutuqli chipta sovg'amiz chiqsa bizga telefon qilishingiz mumkin. Hozir mana shu chiptamizni muhim maskalarni ichiga solib, muhim maskalarni ichiga aralashtirib yuboramiz. Bu har oyda o'ynaladi. Boshladik. Kimda mana shu chipta chiqib qolsa, bizga zudlik bilan telefon qilishingiz mumkin yoki 8108 telefon raqamlarimizda Telegram ochilgan, Telegramga yozishingiz mumkin bo'ladi. Biz yuz terezni tekinga davolab beramiz. Yuz terezda qanday muammo bo'lsa, uni davolab beramiz. Mana muhim maskalardan xarid qiling va sovg'alarimizga ega bo'ling. Assalomu alaykum, Yosharish kanali a'zolarimiz, sevimlilarim, aziz YouTube do'stlarim. Bugun ham sizlarga go'zallik ulashish maqsadida, sog'lom turmush tarzini sizga taqdim etish maqsadida ichki organizmimizni, oshqozon ichaklarimizni qanday tozalashning to'g'ri parvarishi, to'g'ri tozalashning usullarini o'rgatamiz. Shu haqda bugun videorolik qilamiz. Biz ichaklarimizni qanday tozalashimiz kerak va biz ichaklarimizni tozalaganimizda qanday natijalarga erishamiz? Bu bizga nima uchun kerak bo'ladi? Biz ichaklarimizni har doim tozalab turishimiz kerak. Bu bizga nima uchun kerak bo'ladi? Bu bizni chiroyli ko'rinishimiz uchun, sog'lom ko'rinishimiz uchun va kasal bo'lmasligimiz uchun kerak bo'ladi. İçəklər tozalaş mavzusunda cüdəyəm qoplab təkliflər boldu və bunun doğru tozalaşının yolları haqqıdayan mən az qına oqıb organdım. Uzun dəyəm sınab qorulgən nəticələrini hazır sizgə təqdim etmək cümün. Biz uzumuz uzu 80% sudan ibarətimiz. Bu suunu eskirib qolgan suvlarni, ya'ni biz organizmdan chiqarib yuborishimiz kerak bo'ladi. Ichaklar orqali biz o'zimizdagi hamma keraksiz bo'lgan chiqindilarni, toksinlarni tozalab yuboramiz. Buni qanday amalga oshirishimiz kerak? Bizda qachonki ichaklarimizda turib qolgan oziq-ovqatlarimiz, har kuni iste'mol qilayotgan har xil mahsulotlarimiz qancha ko'p ichaklarda turib qolsa, shunchalik bijg'ich, achish, undan keyin keraksiz toksinlar butun organizmimizga tarqalishi paydo bo'ladi. Bularning oldini olish maqsadida bizda har kuni kunlik tozalov bo'lish kerak. Tabiiy tozalov uy sharoitida qanday qilib tozalashimiz kerak? Ayrim mahsulotlarni faqatgina mahsulotni o'zi bilan tozalanish bu to'g'ri yo'nalish emas. Nima uchun? Chunki bizning organizmimizda har kuni kunlik qand miqdori, undan keyin insulin, gialuronka, kollagenlar o'zimizda ishlab chiqamiz. Hammasi bizda miqdorida, disbalansda bo'lishi uchun biz har doim kunlik tanamizga oziq-ovqat berib turishimiz kerak. Ochlik bilan ichaklarni tozalash, organizmni tozalash bu ham bizga foydali bo'lmaydi. Undan keyin bittagina mahsulot orqali ham organizmni tozalash bu ham qaysidir organimizga zarar bo'lishi mumkin. Masalan, faqat tarvuzda, kun davomida faqat tarvuz yeyish yoki kun davomida faqat uzum, faqat qovun yeyish, bular hammasi bizdagi qand miqdorimizni yana ham ko'p ishlashiga, ishga tushib ketishiga, salbiy oqibatlarga olib keladi. Undan keyin saxrni, diabet kasalliklarini orttirib olishimiz mumkin.
Shuning uchun faqat grechkada, faqat guruchda yoki aynan bitta mahsulotda organizmni tozalashimiz kerak emas. Organizmni juda ham yaxshi, sekin-sekin tozalashimiz uchun biz ko'proq suv ichishimiz kerak. Eng yaxshi, eng to'g'ri tanlov bu suv. Klizmada ham organizmda ichaklar to'g'ri tozalanmaydi. Klizmada suv kiradi-yu, yana qaytib chiqib keladi. Unda kunlik shlaklarni ozgina miqdorda tozalaydi. Bu ham bizga 100% yordam bera olmaydi. 100% yordam beradigan bu bizni yoshartiradigan va organizmimizni yaxshi chiqindilardan tozalab beradigan bu suv iste'molimiz, suv iste'moli usulidir. Suv iste'moli usulini biz qanday amalga oshirishimiz kerak? Qanday suvni ichishimiz kerak bo'ladi? Biz bunda distillangan suvlardan ichishimiz kerak bo'ladi. Distillangan suvni uy sharoitida bemalol tayyorlab olishingiz mumkin. Distillangan suvni tayyorlashimiz uchun suv qaynatayotganimizda, o'sha chovginda qaynatayotganimizda suvni endi qaynamoqchi bo'lganda, pufakchalari endi yuzaga kelib, endi qaynash darajasiga yetganda, o'sha paytda siz suvni o'chirib qo'yasiz. Shundan keyin bu distillangan suv hosil bo'ladi. Bu distillangan suvni siz sovutib, sovigan holda kun davomida 2-3 litrgacha yoki 5 litrgacha ichishingiz mumkin bo'ladi. O'shanda organizm juda ham yaxshi tozalanadi, ayniqsa ichaklar faoliyati juda ham yaxshi tozalanadi. Kam-kamdan, kam miqdordan kun davomida ichishimiz kerak bo'ladi. Biratolasiga 1 litr yoki biratolasiga 1.5 litrlab suv ichish bunda ham to'g'ridan-to'g'ri ichakdan o'tib ketadi. Ichaklarimizni, butun organizmimizni tozalashimiz uchun esa biz kun davomida 2-3 litrgacha yozda va undan tashqari 5 litrgacha suv ichishimiz mumkin. Chunki bizning o'zimizning organizmimiz 80% suvdan iborat. 80% biz suvdan iborat bo'lganimizdan keyin bu 80% suvni har kuni biz tozalab turishimiz kerak. Ya'ni eskilarni organizmdan chiqarib yuborishimiz kerak. Bu eskilarni organizmdan chiqarib yuborishimiz uchun esa biz yangi suvlarni iste'mol qilib turishimiz kerak bo'ladi. Albatta uy sharoitida foydalanib ko'ring. Agar sizda jiddiy kasalliklar bo'lsa, ko'p miqdorda suv ichish hali sizga mumkin bo'lmasa, unda vrachingiz bilan maslahatlashgan holda ichki tozalovni amalga oshirishingiz mumkin. Agar siz butunlay sog'lom bo'lsangiz va sizda semirish bo'layotgan bo'lsa, vazningiz oshib ketayotgan bo'lsa, unda sizda xolesterin miqdori ko'payib ketayotgan. Bunda ham suv ichib ozishimiz mumkin, suv ichib organizmni tozalashimiz mumkin bo'ladi. Bu suv ichib organizmni tozalaganimiz bizga qanday natijalar beradi? Bunda bizda qarish jarayonlari to'xtaydi, butun organizm shlaklardan xalos bo'ladi, hamma chiqindilar bizda chiqib ketib, yangilanish, yosharish jarayonim boshlanadi. Shaydolarim, meni tomosha qilib turayotgan har bir muxlisimiz, men sizga chuqur minnatdorchilik bildirmoqchiman. Kundan kunga obunachilarimiz soni ko'payotgani uchun va bizni video roliklarimizni ko'rib, o'zingizga kerakli natijalar olib, bizga like bosib, meni poddeshka qilib, ya'ni qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun sizga cheksiz tashakkur bildirmoqchiman. Cheksiz minnatdorman, aziz muxlisim. Yana sizlarga chiroyli hayotingiz yana ham chiroyli bo'lishiga, o'zingiz chiroyli, sog'lom va ko'rkam bo'lishingiz uchun o'zimda sinab ko'rilgan natijalarni va usullarni ulashishda yana davom etaman. Bizni kuzatishda esa davom eting. O'zingizni yaqinlaringizga bizni kanalimizni tavsiya qilib turing. Xayr, sog' bo'ling.